memati memati o'ldi usta ot mematining nomi ham o'lsin memati seni isming bor noming bor nomusing bor sen dushmanning rafiqasiyu farzandini o'ldiradigan odam emassan bu qasos emas bu insoniylik emas bo'lar endi ahamiyatsiz bu mardlik emas mard bo'lishga kimgadir so'z berganmidim bergansan mamoshga bergansan nomardning o'g'li bo'lmaydi nomard odam o'g'lining ortidan yig'lamaydi ota o'g'liga mardlikni meros qoldirmasa nima qoldirishi mumkin o'g'lim bo'ldi usta o'g'lim o'ldi nimadir qoldirish uchun farzandim